Faol Marjon Kasi degan so'zga e'tibor bersam, manga vrach sifatida yoqqan tarafi faol degan so'z. Barcha organlarning bugun o'z ish faoliyatini faollashtirish uchun ham bugun bizning tanamizga minerallar kompleks kerakligi to'g'risida mani diqqatim qaratilgan va buni o'rgandim. Ya'ni kalsiy minerallar kompleksi yetishmasa nima kelib chiqishi, suyak sistemasining barcha xastaliklari, suyak ko'migida qon ishlab chiqarishdagi o'zgarishlar natijasida kelib chiqadigan qon kamlik xastaliklari, inson tanasida minerallar yetishmasligi oqibatida tez qarish holatlari, muskul sistemaning qisqarish qobiliyatini kamayishi, aynan varikozlar, gemorroylar, yuraklarga stent qo'ydirish, o't qoplarida tosh hosil bo'lish, ayollarda bachadon osilib qolishi, siydik tutolmaslik xastaliklari ham shuning oqibatida kelib chiqishligini o'rganib va vrach sifatida yana diqqatimni qaratgan narsa bugungi kundagi asabiylikka ham inson tanasida kalsiy minerallar kompleksi yetishmasligidan kelib chiqqanligini ko'rib, yana ham chuqurroq izlandim, chuqurroq o'rganib shu narsaga keldimki, faol Marjon Kalsining uning xususiyatlari va tarkibi mani qiziqtirdi. Xususiyatlari 100% tabiiy dengiz mahsuloti ekanligi va boshqa kalsiylarga nisbatan ko'proq so'rilganligi, aynan organizmdagi kislotali muhitni ishqor muhitga aylantirib berishi va tarkibida 60 xil dengiz minerali va magniyni bo'lganligi mani yana vrach sifatida diqqatimni o'ziga tortdi. Aynan qaysi minerallar? Kremni. Agar inson tanasida kremni mineral yetishmasa, qon bosimi xastaligi yuzaga keladi. Agar inson tanasida alyuminiy yetishmasa, jigar xastaligi. Lekin bu ikkita mineral faqat dengiz mahsulotidan olinadi. Agar inson tanasida kalsiy mineral yetishmasa, suyak sistema xastaligi, kaliy mineral yetishmasa, yurak xastaligi, magniy mineral yetishmasa, azizlar, asab xastaliklari. Agar inson tanasida temir mineral yetishmasa, qon kamlik xastaliklari. Tarkiblari bir biridan ajoyib. Tarkibidagi mani yana o'ziga tortgan narsa bu xrom va mis minerallari. Agar inson tanasida xrom yetishmasa, qandli diabet xastaligi, mis yetishmasa, revmatizm, revmatoidniy artrit xastaliklari. Ayniqsa o'zimni soham ginekologiyada ayollar tanasida marganes minerali yetishmasa, bepushtliklarga sababchi bo'layotganligini ko'rib, germaniy minerali yetishmasa, rakka moyilligimiz ortayotganini, tarkibidagi mana shunday minerallarning 60tasini bo'lganligi. Bundan tashqari, azizlar, mana shuncha 60ta mineral bitta tabletkada mujassam bo'lganligi, shu 60ta mineralning tabiiy ekanligini va eng muhimi, bugun O'rta Osiyo, shu jumladan bizning xalqimizga eng kerakli jihati ovqat hazm qilish sistemamiz yaxshi bo'lmaganligi, chunki til ostidan so'rilganligi uchun, azizlar, 97% so'rilib, barcha hujayralarimizga yetib borganligi va barcha organlarning hujayralari minerallar bilan ta'minlanib bergandan keyin o'sha organlar o'z ish faoliyatini tiklashi oqibatida bugun yurtimizda 210 xil kasalliklar, insonlar, xalqimiz, vatandoshlarimiz o'sha kasalliklarga shifo topib, o'sha kasalliklardan azob chekayotgan xonadonlarga malham bo'lishiga sababchi bo'ladigan mahsulot bo'lganligi uchun ham man vrach sifatida biologik faol qo'shimchalarga ishondim va tan berdim, azizlar.